Hammaga salom. Men Mahmudov Ma'murjon, Kamoliddin Behzod nomidagi milliy rassomlik va dizayn institutining 2-bosqich haykaltaroshlik yo'nalishida ta'lim olaman. Mana hozirgi vaqtda yurtimizda karantin holati bo'lgani uchun bizning oliy dargohda ham masofaviy o'qitish tizimi yo'lga qo'yildi. Shu sababli hozir men o'zimning uyda, uy sharoitida qilgan ishimni ishlab ko'rsataman. Uyda qoling.
money maker.